Erkak kishi ot minishni bilganida kamanda ochishni ham bilishi kerak. Ovchi akalar, endi ovga chiqib 2-3 kunlab qolib ketishga kerak ruxsat bermasalar, Mergan kamon klubiga kelib, alaminglarni bemalol bulardan yoki bemalol bulardan olsanglar bo'ladi. Agar bu taklif sizlarga qiziq bo'lsa, ertaga 16 apreldan boshlab soat 11:00 dan bemalol kelaverishinglar mumkin. Bizani manzil Qibray markazidan 200 metr uzoqlikda. Mix burgerni ro'parasi. Eski Istiqlol to'yxonasida joylashgan. Unda ertaga hammanglarni kutib qolamiz. Ertaga kelaverasizlar.